Allah sizge buyurmagan mı? Kabildi. Lekin şunda hop Allah'ın kulu dese kulu bilmemeyin mi? Başka işler sana. Aşk istimu akıgan dese kurtarılgan dese kurtarılgan. Başka sen bilmemeyin mi? Deseyiz salamat kolasız. Hiç kimse de uğruşmaydı. Gurge kırgan dese sizden Allah'ın kulu kanan kadar soramaydı. Aşk kurtarılış kanan kadar soramaydı. Rabbin kim deydi? Nima kıldın sen Rabbin'e deydi. Peygamberin kim deydi? Nima kıldın peygamberin için deydi. Dinin nima deydi? Hani şunu düşünüşlük gerek. Namazı babam yurttu deydi. Nima gelken siz paypoqqa mast tortgan uchun. Hop, aytaylik, sen shu darajada paypoqqa mast tortib, namoz bo'lmay qolayotganiga g'amxo'r ekansan odamlarni. Ha, ko'chaga chiq. O'zbek xalqining 80% binamoz bo'lib yuribdi. O'shalarni namozga tiq avval. Shunchalik ham tintak bo'ladimi deysiz-da odam? Shunchalik ham aqlsiz bo'ladimi deysiz? Qarang, shu darajada odamlarni namoziga qayg'urar ekansan. Qo'y paypoqqa mast tortib bo'lsa ham o'qiyapti shu odam axir namoz. Shunga shunchalik nafrat qilasanmi? Ko'chaga chiq, qancha mana binamoz yuribdi, ana shular hozir o'lsa nima bo'ladi axir? O'shalarni olib kel masjidga, seni vakolating bor, imomsan. Senga davlat huquq bergan, shu odamlarni yaxshilikka chaqir degan, hech kim urushmaydi seni namozga olib kirsang shularni. Davlat qaramaydi seni olib chiqib, ko'cha kuyda yurib, yilib, yugurib, jon kuydirib odamlarni da'vat qilib masjidga olib kirsang. Ulamolar aytishganki, qachon jang og'irligini tashlaydi? Ya'ni qachon tinch yashaydi odam? Yoki ana shu mutassib hanafiylar, hanafiyni yomonlamayapmiz biz, ana shu mutassib gazandalarni yomonlayapmiz. Hashaviy degani shu beparosat kallasi ishlamaydigan, hammasini yuzaki tushunadigan degani. Ha, o'zingcha kallalik bo'lib qolganmisan sen? Sahobalar hashaviymi? Tobiinlar hashaviymi? Zohirdan tushungan kishilar. Zohirga ko'ra tushunganlardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sizlar vahobiylar hashaviysizlar dedilarmi? Sen tushun ash'ariycha, maturidiycha, men tushunmayman. Nimaga chidamaysan? Nimaga zalolat deysan, hashaviy deysan bu narsalarni? Ummatni ichida boshqa jang qolmagandek, boshqa janjal qolmagandek kelib turib, faqat shu narsani ko'taraverasan. Ikki tomon ham yaxshi tushunmasin mana shu narsani hozir qarang mana. Men sendan qo'rqqanimdan senga chidayman deyotganim yo'q. Ummat o'rtasida hozir mana shunaqangi boshqa kofirlar bilan nimaga mana o'zini salafiyman deyotgan mana shu firqa ham shuni tushunmaydi. Nimaga hamma narsa qolib saramullasin kirdikori faqat kelib shu bilan talashaveradi. Salomatsiz shunda. Salomat qolasiz, hech kim sizni urushmaydi. Ha, bilib oling. Ertaga Alloh taologa borsangiz, Alloh sizdan birinchi savoli meni qulimni qudrat dedingmi yoki haqiqiy qul dedingmi deb so'ramaydi Alloh sizdan. Agarda shunday Alloh aytganini aytgan men bilmayman qo'yinglar deb o'tib ketsangiz, hech narsa demaydi Alloh sizga inshaalloh. Saromullalarga o'zini Maturidiy deydi, Hanafiy deydi. Xo'p, bo'laver Maturidiy, Hanafiy. Hech kim senga bu uchungina ma'lumot qilganligi yo'q seni. Hech kim demaylik, mayli masalan, biz shunday qilganmiz yo'q. Kim unday deyotgan bo'lsa, o'shanga gapir. Necha marta aytyapmiz biz seni, biz Maturidiyliging uchun ma'lumot qilganmiz yo'q. Hanafiyliging uchun ma'lumot qilganmiz yo'q seni. Ya'ni bitta u bugungi kundagi saromullalar qilmagan u ta'vildi. Tushunyapsizmi? Shu narsani yaxshi tushunib oling. Allohning sifatlarini ta'vil qilganda bitta bugun kundagi mana saromullar qilmagan u ta'vildi. Mana shu hadisda shunday fiqh borki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarini yoki Allohning kitobidan bir oyatlarni zohirini olganga ayblanavermaydi mana qarang. Hashaviysan, salafiysan, mujassimasan, vahobiysan, usan busan. Ana shu furu uchun sizni jahannamga qiladi. Abu Hanifa rahimahulloh namozda namoz o'qimasang masjidimga kirma. Ha, bo'lmasam Abu Hanifa rahimahulloh namozdagi namoz o'qimasa unga qiz berma, vahobiy u, salafiy u deb bunday. Mana maqsiga qani paypoqqa mast totsa ana endi shu uchun paypoqqa mast totganligi uchun yahudiydek yomon ko'radi o'sha musulmonni. Yo'q, aksincha yozib qo'yibdi, kelma masjidga hanafiycha namoz o'qimasang deb. Yozib qo'yibdi masjidga qarang. Kelma masjidga degan. Ye subhanalloh deysiz. Kalla qanaqa kalla bu? Shunday qilib mana bu yahudiylar haqidagi g'azot Banu Nazir tugadi. Endi oxirgi qabilasi yahudiylarni Banu Qurayza qabilasi. Buni qisman o'tdik emasdi biz. Mana hozir bu g'azotni Banu Qurayza 3-chi qabila bu yahudiylar qabilasini sabablarini aytadilar. Banu Qurayza bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rtasida ham tinchlik va omonlik ahdi bor edi. Ahzob jangida o'tdi-ku kofirlar bosib kelganda Madinani 5-yilda. Quraysh, G'atofon va ularning ittifoqdoshlari bo'lgan qabilalar
payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga va musulmonlarga jang qilishlik uchun bosib kelishdi. Madinani qamalga olishdi. Ana shu paytda yahudiylar bo'ldi, bular tugadi deb o'ylab, musulmonlar tugaydi endi deb o'ylab, musulmonlar bilan ahdi buzib yuborganlar. Va Ahzobga yordam berib turganlar Madinani qamalga olishlikka. Aytdi-ku Ahzob g'azotining sharhida. Orqa tomondan ular Madinadan mushriklarga ta'minot olib chiqib berib turishgan. Bir oy yashash kerak-ku ular, mushriklar. Qanday qilib yashagan qamalga olib Madinani? Ana shu yahudiylar ta'minlab turgan. Orqadan pichoq urgan ular. Holbuki ittifoq bor edi musulmonlar bilan o'rtasida. Anandan keyin Ahzob jangi tugagandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Banu Qurayzani borib qamalga olganlar. Ahzob mag'lub bo'ldi, tarqab ketdilar hammalari. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlar Madinaga qaytganlar, ya'ni bo'ldi, ketdi, alhamdulillah, dab bo'ldi hammasi deb. Shunda endi savutlarini ichayotganlarida Jabroil alayhissalom kelganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilariga. Banu Qurayzaga g'azot qilishlikka da'vat qilganlar. To'xtamang hali deganlar. Mana Imom Buxoriy sahihlarida keltiradilar Oyisha radhiyallohu anhodan. U kishi aytadilar: "Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shundoq Xandaq ma'rakasidan qaytgan zahotlari endi qurollarini qo'yib yuvinayotdilar. Jabroil alayhissalom keldi. Ani hali jarohatlar bitgan yo'q, charchoqlar chiqqan yo'q. Qurolni qo'ydingizmi?" dedi. "Allohga qasam, biz qo'ymadik hali" degan Jabroil alayhissalom. Demak, farishtalar ham qarang, ishtirok etgan. "Boring, ularga chiqing" degan. Asosan qayerga deganlar? "Mana bu yerga" deb turib, Banu Qurayzaga ishora qilgan Jabroil alayhissalom. Ya'ni bu xoinlarni issiqda bir yoqli qiling deganda bu. Toki ertaga bir yil o'tsa, ikki yil o'tsa, yoki bir oy o'tsa, ikki hafta o'tsa, ular keyin "Nimaga o'shanda aytmading, xiyonat qilganimizni endi chiqyapsan" demasin. Ko'ryapsizmi? Jinoyatni jinoyat vaqtida ushlash kerak. Ana shu uchun ham hali Ahzobdan charchoqlar chiqmay turib, endi Banu Qurayzaga boring, hali biz qurolni ichganimiz yo'q deganlar. Ana shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Banu Qurayzani qamalga olishlik uchun chiqqanlar. Ko'ryapsizmi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlarida Madinaga borgandan keyin tinch yashash bo'lmagan. Hali Badr, hali Uhud, hali bitta kofir jamlayaptiki, unga qarshi urush kelish kerak. Hali Banu Qaynuqosi, Banu Qurayzasi, Banu Naziri hakini yana bosib kelyaptikan. Ana shu urush to'xtamagan. Hali Rum bosib kelyaptikan, hali Fors bosib kelyaptikan, unaqa narsa urush to'xtamagan. Bu qiyomatgacha, Iso alayhissalom tushguncha davom etadi. Shuning uchun ham hatta tad'al harbu awzaraha oyatida jang o'zining og'irligini tashaguncha urush qilinglar degan oyatda ulamolar aytishganki, qachon jang og'irligini tashaydi? Ya'ni qachon tinch yashaydi odam? Iso alayhissalom tushganda deyilgan. Iso alayhissalom tushib, bir yer yuzidan kofir zotini qoldirmaganlarida urush to'xtaydi. Ungacha urush davom etaveradi. Mana shu aslida bu ummatni siyrati bu, ya'ni odamlar qiziqganda mana shu narsalarni aytsangiz, hozir qanaqa islom bu, sen o'ylab gapiryapsanmi deydi. Lekin bugun qarasangiz, masalan qarang, Usmoniylar tarixi haqida filmlar ishlab chiqarishyapti, qarang o'shalarga bir nazar soling, umuman tinchimagan. U kino to'g'ri, lekin hayotida tarixiga nazar soling, rostdan shunday umuman tinchimagan. Usmoniylik imperiyasi boshlangandan yiqilguncha urush to'xtamagan. U hamma ummat siyrati o'z shunaqa. Masalan qarang, Rusiya nima kerak Rusiyaga, shuncha iqtisodiga zarar berib xalqi dodlab yuboryapti. Hali qarasangiz Suriyaga kirib olgan urushaman deb, hali qarasangiz Libiyaga borib olgan urushaman deb, Amerikaga nima kerak, hali qarasangiz Suriyaga kirib olgan urushaman deb, hali qarasangiz Iroqqa kirib olgan, Afg'onistonga kirib olgan. Bugungi kunda nodon odamlar, musulmonlar tushunmayotgan narsa mana shu kofirlar tushunadi. Urush qilmagan millat urush qilinadi. Shuni tushunib oling. Bu bitta ilohiy qonun. Tinchgina yashaylik deysiz, biz ham istaymiz tinchgina yashashlikni. Lekin urush qilmagan millat urush qilinadi. Shuni biladi shu kofirlar. Shuning uchun ham shuncha xalqi ularni yomon ko'rsa ham, qancha odamlar qurbon bo'layotgan, qancha mollari isrof bo'layotgan bo'lsa ham, ana shunga kelib urushaveradi. Olayotgan foydasi qarasangiz, mana degan bir foydani ko'rsatolmaysiz aslida. Lekin urushaveradi kelib. Mana shuni biladi, urush qilmagan millatga urush qilinishligini. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuning uchun Banu Qurayza endi yahudlarga urush qilganlar Xandaq jangidan keyin. Sahobalarga aytganlar: "Hammalaring asrni Banu Qurayzada o'qinglar" deganlar. Banu Qurayzaga chiqinglar, tez.
Biror talining asrni boshqa joyda o'qimasin. Hamma shu banoxlarda o'qisin deganlar. Bu nimadan kinoya bo'ldi? Shu darajada shoshilish kerak. Asrda o'sha yerda bo'ldi dedi-yu. Ana shunaqa. Sahobalar chiqdi. Yo'lda ba'zilarga asr namozining vaqti kirib qoldi. Shunda bir-birlariga aytganki, o'qimaymiz degan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, borib shu banoxlarda o'qishimiz kerak. Qazo bo'lsa ham o'sha yerda o'qiymiz degan. Ba'zilar aytganki, yo'q, o'qiymiz degan. Rasululloh bizda u namoz qazo qilinglar degan narsani iroda qilmaganlar, shunchaki tezroq boringlar degan narsani iroda qilgandilar degan. Qarang, ixtilof nimada bo'lyapti? Sodda qilib aytsak, bu juda ham kerak. Ixtilof Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlarini haqiqatga ko'ra olamizmi, majozga ko'ra olamizmi? Mana shunda ixtilof bo'lyapti. Haqiqatga ko'ra olamizmi, majozga ko'ra olamizmi? Zohirini olsak, haqiqatga ko'ra. Nima qilishimiz kerak hozir? Qazo bo'lsa bo'lsin, bano qilasiz o'qishimiz kerak. Zohirda olsak shunaqa qilishimiz kerak, to'g'rimi? Xo'p, majozga yuysak buni, ta'vil qilsak, ya'ni Rasululloh buni istamaganlar. O'zimizda tilda aytganda ham yuqorida aytganimizdek, asrda falon joyda bo'ldisa, bu degani tez bor degani. Rasululloh tez bor degan narsani iroda qilganlar deb bir guruh sahobalar ta'vil qilganlar. Bu tabiiymikan? Qarang. Ya'ni dinni buyruqlarini kimdir haqiqatga ko'ra tushunishi, kimdir majozga ko'ra tushunishligi tabiiy ekan bu narsa. Tabiiy holat bu. Endi shu toifalarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birortasini aybladilarmi? Zohirga ko'ra tushunganlardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sizlar vahobiylar, xashaviysizlar dedilarmi? Ha? Sizlar ana shunaqa qilib hamma narsani kallangni ishlatging kelmaydi, zohirga ko'ra tushunib olasan, farosating yo'q seni. Ozroq kallangni ishlatsang, tushunarding-ku, asrda qavo qildingmi, nomard? Ha, sendan tez bor degan narsani roda qilgan-ku men. Shunchalik ham kallang ishlamaydimi deganmilar, navzubillah? Yo'q. A nimaga kelib bugungi kunda mana matrudiylar bo'lmasam yoki ana shu mutassib hanafiylar. Hanafiyni yomonlamayapmiz biz, ana shu mutassib gazandalarni yomonlayapmiz. Ana shu kiyol turib bugungi kunda boshqa mazhabda, boshqa ulamolar so'zlariga, muhaddislar so'zlariga amal qilsangiz, o'zingiz shundayizdan chiqargan gap emas. Sahobalar gapirgan gapdi, tobiinlar, muhaddislar gapirgan gapdi. Qur'on sunnatda zohirni gapirsangiz, fiqhda emas, mayli, asmo sifatda Allohning ismlarini isbot qilishlikda. Sizni hashaviyga chiqaradi. Hashaviy degani shu beparosat kallasi ishlamaydigan, hamma narsani yuzaki tushunadigan degani. Ha, o'zingcha kallalik bo'lib qolganmisan sen? Sahobalar hashaviymi? Tobiinlar hashaviymi? Zohirdan tushungan kishilar. Xo'p, sen ta'vil qilsan ham deylik, mayli deylik senga. Lekin men qilmayman ta'vilni. Nimaga chidamaysan? Men sendan qo'rqqanimdan senga chidayman deyotganim yo'q. Ummat o'rtasida hozir mana shunaqangi boshqa kofirlar bilan jang qilish muhim bo'lib turgan joyda ana shu haqiqatmi, majozmi deb turib, endi to'polonimiz shunaqa bo'lib qolmasin deb xo'p deyapmiz. Sen tushun ash'ariycha, maturidiycha, men tushunmayman. Nimaga chidamaysan? Nimaga zalolat deysan, hashaviy deysan bu narsalarni? Ummatni ichida boshqa jang qolmagandek, boshqa janjal qolmagandek kelib turib, faqat shu narsani ko'taraverasan. Ikki tomon ham yaxshi tushunmasin mana shu narsani, hozir qarang mana. Ikkalasi ham qaytib keladi. Shu haqiqatni tushunganlar va majozni tushunganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelishadi. So'rashadi, ya Rasululloh, birimiz haqiqatga ko'ra tushundik, birimiz majozga ko'ra tushundik. Ha, xo'p, qo'yinglar deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bo'ldi. Ko'tarmanglar bu mavzuni deganlar. To'g'rimi? Ha, nimaga? Chunki hozir endi yahudiy bilan ish qilishimiz kerak bo'lib turgan paytda hammasi qolib ketib, haqiqatni majozi deb shu ikkamiz tanishib ketishimiz kerakmi? Nimaga tushunmaydi shuni bugungi kunda odamlar? Hakimdir kelib aytadiki, endi bu fiqhdagi ixtilof edi-da deydi. Ha, fiqhdagi ixtilof edi. Hozir biz ash'ariy maturidiy deb bir-birimizni yomonlayotgan bo'lsak deydi, u aqidadagi ixtilofda u deydi. Mayli, to'g'ri, aqidadagi ixtilof, lekin shuni hozir qo'yib tursa jahannamga ketilinadigan ixtilofmi? Ha? Ta'vil qilgan Ibn Hajar bor, ta'vil qilgan Imom Navoiy bor, ta'vil qilgan Imom Qurtubiy bor. Ya'ni bitta u bugungi kundagi saromillar qilmagan u ta'vildi. Tushunyapsizmi? Shu narsani yaxshi tushunib oling. Allohning sifatlarini ta'vil qilganda bitta bugungi kundagi mana saromillar qilmagan u ta'vildi. Imom Navoiydek odamlar, Imom Qurtubiydek odamlar, Ibn Hajardek odamlar, katta-katta olimlar ham ta'vil qilgan ular ham. Lekin bu narsalar uchun ularni biz kofir yoki jahannamga ketdi demaymiz-ku. Ya'ni ummat u bilan shu faqat shu bilan mashg'ul bo'lib qolmasligi kerak ekan-ku, demak. Nimaga mana o'zini salafiyman deyotgan mana shu firqa ham shuni tushunmaydi? Nimaga hamma narsa qolib saromullasini kirdikori faqat kelib shu bilan talashaveradi? Ha deydi, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aqidasiga ko'ra birlashish kerak deydi. Xo'p,
aslida olib qaraganda shunday bo'lish kerak, lekin endi shunday bo'lmayotgandan keyin hamma narsa qolib faqat shu bilan qolish kerakmi? Masalan, mana shu hozir voqeada ham Rasululloh sallam bir og'iz aytib qo'ysalar bo'lardi-ku, men tushungandek tushunishlaring kerak, men masalan palonni iroda qilgandim deb qo'ysalar bo'lardi-ku, demaganlar shunday. Chunki bu hozir mavridi emas. Yahudiyga urush qilinayotganda endi yo'lda to'xtab olib buni ixtilof qilib ketadigan. O'zini albatta ma'nolarga ham aytyapti shuning uchun biz. Saroy mullalariga o'zini Maturidiy deydi, Hanafiy deydi. Xo'p, bo'laver Maturidiy, Hanafiy. Hech kim senga bu uchungina ma'lumot qilganligi yo'q seni. Hech kim demaylik, mayli masalan biz shunday qilganmiz yo'q. Kim unday deyotgan bo'lsa o'shanga gapir. Necha marta aytyapmiz biz seni biz Maturidiyliging uchun ma'lumot qilganmiz yo'q. Hanafiyliging uchun ma'lumot qilganmiz yo'q seni. Mana natijada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qilishganda falam yu'annif ahada minhum deganlar. Birortalarini qo'ymaganlar. Bo'lmasam namoz furu'iy masalami, usuliy masalami? Kimdir aytishi mumkin, bu furu'da bu, usul emas bu. Ash'ariy Maturidiylar bilan biz usulda talashyapmiz. Usulda degani, ya'ni katta asoslarda. Bu namoz furu' deyishligi mumkin. Birinchidan namoz furu' degan gapimizga biz taslim bo'lmaymiz. Namoz usullardan o'zi. Ya'ni mayli siz masalan Abu Hanifa yoki Imom Malik mazhablarida bo'lib turib, namozni tark qilgan odam kofir bo'lmaydi desangiz, namozni furulardan deysiz. Lekin namozni tark qilgan kofir bo'ladi degan mazhabga ko'ra, Imom Ahmad, muhaddislar mazhabiga ko'ra, bu fuqaho as-saba mazhabi, tobiylar, sahobalar mazhabi, namoz usullardan, chunki namoz tark qilsa kofir bo'ladi dedi-ku. Unda dalillar bilan, ixtiloflar bilan o'tdik. Modomiki biz shunaqangi e'tiqoddamizmi? Namozni tark qilgan odam kofir bo'ladi degan e'tiqoddamizmi? Namoz usul bo'ladi. Chunki furuni tark qilgan odam kofir bo'lmaydi o'zi. Shuni bilib oling. Illoki inkor qilsa kofir bo'ladi furuni tark qilgan odam. Masalan, zakotni yoki ro'zani. Shuni tark qilgan man kofir qilmaydi odam. Inkor qilsa kofir bo'ladi. Ammo namozni shundoq tark qilsa ham kofir bo'ladi deyildimi? Inkor qiladimi, inkor qilmaydimi undan qat'iy nazar. Demak, bu dalilki namoz usullardan o'zi. Endi mana sahobalar hozir bu yerda ixtilofi nima haqida edi? Ro'za tutamizmi yo'qmi deb ixtilof qilayotganmidi? Yo'q. Zakot beramizmi yo'qmi deb ixtilof qilayotganmidi? Yo'q. Namozni vaqtida o'qiymizmi yoki qazo bo'lib ketsa ham borib Banu Qurayzada o'qiymizmi? Ana shunda ixtilof qilayotgandi. Bu demak, bizning e'tiqodimiz bo'yicha usuldagi ixtilof bu. O'sha usuldagi ixtilofda ham rostdan ham haq qo'yin dedilarmi? Hozir chunki boshqa ishimiz bor. Mana yahudiy bilan ishimiz edi hozir. Ana shuni demak yaxshi tushunishlik kerak. Birotalar asosan qo'ymadilar. Bu Imom Buxoriyda kelgan rivoyat bu. Mana shu hadisdan olinadigan fiqh endi mana. Mana shu hadisda shunday fiqh borki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini yoki Allohning kitobidan bir oyatlarni zohirini olganga ayblanavermaydi mana qarang. Hashaviysan, salafiysan, mujassimasan, vahobiysan, usan busan. Shunchalik ham bo'ladimi odam mutaassibligi? A mana sen xo'p ta'vil qilibsan, o'zingcha kallalik ekansan. Xo'p men qilmayapman. Aybmi bu? Mana ayb emas ekan-ku, sahobalarga rasululloh ayb qilmadilar-ku shu zohirni olganligini. Xuddi shuningdek, dalilni istinbot qilganga ham mayli ayb qilinmas ekan. Ya'ni agar hujjati bo'lsa, dalili bo'lsa, istinbot qilsa, ya'ni uni orqa ma'nosidagi gaplarni ko'ra bilsa, hikmatini ko'rsa uni, ta'vilini tushunsa uni, uni ham ma'lumot qilinmas ekan. Demak, furuda ixtilof qilgan mujtahidlar ularga gunoh yo'q ekan. Ya'ni furuda deganda endi bu kishi o'sha namozni furu deb olyaptilar-da. Furuda, ya'ni furuda degani aqoidda emas, amalda. Ixtilof qilgan odamlarga, mujtahidlarga ayb yo'q ekan. Ya'ni kimdir unaqa tushunadi, kimdir bunaqa tushunadi. Hozir mana shu mutaassib Hanafiylarni qarang. Ana shu furu uchun sizni jahannam qiladi. Abu Hanifa rahimahulloh namozda namoz o'qimasang masjidimga kirma. Ha, bo'lmasam Abu Hanifa rahimahulloh namozdagi namoz o'qimasa unga qiz berma, vahobiy u, salafiy u deb. Mana maqsiga qani paypoqqa mas totsa, ana endi shu uchun paypoqqa mas totganligi uchun yahudiydek yomon ko'radi o'sha musulmonni. Qarang, shu darajada sen odamlarni namoziga g'amxo'r ekansan. Shuncha odam deyapti qarang, bu vahobiylarni deydi, salafiylarni patvosini deb namozi namoz bo'lmay yuribdi deydi. Nimaga ekan desangiz, paypoqqa mas totgan uchun. Xo'p, aytaylik, sen shu darajada paypoqqa mas tortib, namozi namoz bo'lmay qolayotganiga g'amxo'r ekansan odamlarni. Ha, ko'chaga chiq. O'zbek xalqini 80% binamoz bo'lib yuribdi. O'shalarni namozga tiq avval.
Shunchalik ham tintak bo'ladimi deysiz-da odam? Shunchalik ham aqlsiz bo'ladimi deysiz qarang? Shu darajada odamlarni namoziga qayg'urar ekansan, qo'y paypoqqa mas tortib bo'lsa ham o'qiyapti shu odam axir namoz. Shunga shunchalik nafrat qilasanmi? Ko'chaga chiq, qancha mana benamoz yuribdi, ana ushlar hozir o'lsa nima bo'ladi axir? O'shalarni olib kel masjidga, seni vakolating bor, imomsan. Senga davlat huquq bergan. Shu odamlarni yaxshilikka chaqir degan, hech kim urushmaydi seni namozga olib kirsang shularni. Davlat qaramaydi seni olib chiqib, ko'cha kuyda yurib, yilib, yugurib, jon kuydirib odamlarni da'vat qilib masjidga olib kirsang. Yo'q, aksincha yozib qo'yibdi, kelma masjidga Hanafiycha namoz o'qimasang. Yozib qo'yibdi masjidga qarang. Kelma masjidga degan. Ye subhanalloh deysiz. Kalla qanaqa kalla bu? Bu furuda ixtilof qilgan odamga ham shunchalik qilinadimi? Ha, aslida ikkalasi ham to'g'ri topgan bo'ladi. Ajr bor, hattoki xato qilgan bo'lsa ham. Unga bitta ajr bor. Ha, to'g'ri topganiga esa ikkita ajr bor. Ha, ba'zi sahobalar haqiqatga ko'rib olyapti. Vaqt chiqib ketsa ham ishimiz yo'q bizda degan, qazo bo'lsa ham borib o'sha yerda o'qiymiz degan. Ba'zi sahobalar uni ta'vilga olyapti. Ya'ni uni istamagan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizdan deyapti. Mana Allohning ism sifatlarida ham xuddi shunga o'xshab qolmasin. Kimdir ta'vil qilyapti, kimdir boshqa qilyapti. Ha, Ibn Hajar rahimahulloh Fathul Bori kitobini o'qing. Ta'vil sifatlari haqida gapirar ekanlar. Ya'ni shunaqa ta'vil qilsa bo'ladigan Allohning quli masalan, arshga ko'tarilishligi. Salaflarning mazhabi aslan deb ketadilar. Ya'ni salaflar deganda salaf solihlar, sahobalar, tobiinlar. Ya'ni ular shundoq o'tib ketishardi, ta'vil qilishmaydi. Zohirga ko'ra shuni o'tib ketishadi. Xoliflarning mazhabi bo'yicha ular ta'vil qiladi deydilar. Xoliflar degan keyin kelgan ulamolar ta'vil qiladi. Lekin salaflar mazhabi aslam. Aslam, ya'ni salomatsiz shunda. Salomat qolasiz, hech kim sizni urushmaydi. Mana bilib oling. Ertaga Alloh taoliga borsangiz, Alloh sizdan birinchi savoli, "Meni qulimni qutrat dedingmi yoki haqiqiy qul dedingmi?" deb so'ramaydi Alloh sizdan. Agarda shunday Alloh aytganini aytgan men bilmayman qo'yinglar deb o'tib ketsangiz, hech narsa demaydi Alloh sizga inshaalloh. Ana shu uchun ham men gapim emas, bu qaydan olding, Allohni so'rab keldingmi desangiz, yo'q, mana ulamolar shunday degan. Ibn Hajar rahimahulloh Fathul Bori ko'p men shunaqa deydi. Tariqatus salaf aslam. Salaflar yo'li aslam, ya'ni salomat qolasiz. Ta'vil qilib to'g'ri topgan bo'lsangiz ham, qarang, to'g'ri topgan bo'lsangiz, Alloh sizga buyurmagan uni. To'g'ri topsangiz ham, Alloh sizga buyurmagan uni ta'vilni. Lekin shunda xo'p, Allohning quli desa quli, bilmayman endi men boshqa hech narsani. Arshga istivo qilgan desa ko'tarilgan desa ko'tarilgan, boshqa narsani bilmayman men desangiz, salomat qolasiz, hech kim sizni urushmaydi. Go'rga kirganingizda sizdan Allohning quli qanaqa deb so'ramaydi. Arshga ko'tarilish qanaqa deb so'ramaydi. Robbing kim deydi? Nima qilding sen Robbingga deydi. Payg'ambaring kim deydi? Nima qilding payg'ambaring uchun deydi. Dining nima deydi? Ana shuni tushunishlik kerak.